O'zbekiston, tayyormisiz? Siz tomon yangi ishonchli hamkor yo'l olmoqda. Bilasizmi, ushbu tizer qayerdan olingan? Angliyaning afsonaviy klubi Manchester City O'zbekiston bilan bog'liq hamkorlikka ishora qildi. Klub o'zining rasmiy platformalarida mana shunday qiziqarli tizer yozib qoldirdi. O'zbekistonning maishiy texnika sohasidagi yirik brendi Artel aynan Manchester City klubi bilan uzoq muddatli hamkorlikka kirishdi. Manbalarga ko'ra, Artel logotipi futbolchilarning mashg'ulot formalarida paydo bo'lishi kuzatilyapti. Ushbu kelishuv Artelning xalqaro miqyosdagi o'z ishtirokini kengaytirishga bo'lgan qat'iy niyatini ko'rsatsa, Manchester City uchun esa Markaziy Osiyo bozorida mustahkam o'rin egallash uchun katta imkoniyat yaratadi. Balki yaqin kelajakda O'zbekistonda Manchester City klubining akademiyasi ochilsa ham ajab emas. Futbol, brend va O'zbekiston yangi bosqichda.